Hurmatli yurtdoshlar, hammamizga ma'lumki, hozirgi kunda internet juda ham bir rivojlangan bir paytda. Telegram, Instagram, turli xil kanallarga obuna bo'ling, bizga nima deydi, plastikingizni bering. Biz sizga onlayn savdo bozorini tavsiya qilamiz degan har xil xabarlar keladi va har xil ma'lumotlar keladi. Men tavsiya qilardimki, mana shu xabarlarga umuman ahamiyat bermasangiz ham bo'ladi. Chunki ular hammasi firibgarlar hisoblanadi. Sizga kelgan SMS-larda kodlarini hech kimga bermang, hurmatli yurtdoshlar. Firibgarlarning qo'liga tushib qolmang. Albatta ogoh bo'ling.